Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Biz ayni damda Ohangaron tumanidan, Toshkent viloyatining Ohangaron tumanidan maxsus reportajimizni davom ettiramiz. Jonli bog'lanish orqali bugun Yashil makon umummilliy loyihasi orqali dolzarb bir oylikda tashkil etilayotgan ishlar xususida ma'lumot berdik boya. Aynan bugun kayfiyat ko'tarinki Toshkent viloyatining barcha korxona tashkilotlari, bundan tashqari respublikamizdan vazirlik idoralarining vakillari aynan ushbu maskanga yig'ilishgan 23 kilometr uzunlikda o'ng taraf yo'lda chap tarafida aynan 60 mingdan ziyod ko'chatlar ekish rejalashtirilgan. 8-9 noyabr kunlari barcha hamyurtlarimiz faollik ko'rsatishmoqda. Aynan ishlar qizg'in davom etyapti. Ayrim joylarda ko'chat daraxtlar o'tkazib bo'lindi. Boya suhbatimiz davomida O'rmon agentligi mutasaddilari bilan biz ma'lumotlarni yetkazishga harakat qildik. Hozir suhbatdoshimiz aynan mana shu tadbirlarda faol ishtirok etayotgan yosh singlimiz bo'ladilar. Aynan Jasmina Tursunova hozirgi murakkab ekologik iqlim sharoitlariga munosabatlarini bildiradilar va bundan chiqish yo'llari, umuman fikr mulohazalarini biz tinglaymiz. Aynan bu orqali yoshlarni nima tashvishlantiryapti va ular qay darajada yo'l tutadi, shu xususda ham ma'lumotlar olamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bugun aytib o'tganingizdek yuqoridagi hamma jarayonlarda biz yoshlar katta o'zimizning shijoatimiz bilan ishtirok etmoqdamiz. Biz o'zimiz Oltin qanot volontyorlari Birodar davlatlar hamdo'stligi alyansi tashkiloti tomonidan taklif etilgan edik va bunda nafaqat yigitlar, bu eko loyihada nafaqat yigitlar, balki qizlar ham o'zining bor shijoatini ishga solib ishtirok etishmoqda. Bu eko loyiha nafaqat hozir bugungi yurtimizda, balki kelajagimizda ham biz yoshlarga yordam beradigan, keyingi avlodlarga toza havo, ya'ni ifloslanish, zararlanishlarni oldini olishda o'zini hissasini qo'shadigan bir jarayon bo'lyapti deb ayta olamiz. Mana hozir butun dunyoda iqlim o'zgarishi baribir yurtimizga ham ta'sirini o'tkazyapti-da. Sizni qanchalik tashvishlantiryapti bu hol? Albatta bu narsa bugun yurtimizga, o'zi umuman olganda dunyo hamjamiyatiga bugun kirib kelgan muammo emas. Bu muammo bilan biz o'zi umuman butun dunyo hamjamiyati bir necha yillardan beri kurashib kelmoqda. Yurtimizda esa xuddi mana shu eko jarayonlarni ya'ni ham jadallashtirish maqsadida Yashil makon umummilliy loyihasi tashkil etilgan va o'sha loyiha davomida biz hozir mana shu jarayonda ishtirok etyapmiz. Bu jarayonda esa o'zi tengdoshlarim, o'zi umuman yoshlar, o'zi umuman maktab yoshlari, talabalar shu jarayonlarda faol qatnashib, masalan, ko'chat ekishda ham yoki atrof muhitga zarar yetkazmaslikda ham o'zini tashabbuslarini ko'rsatishyapti. Endi baribir hayotiy savol tug'iladi-da. Do'stlari, yonidagi dugonalari, o'rtoqlari mana shu daraxt ekamiz deganda bir-biriga qiziqib kelib daraxt ekayotganlar ham yo'q emas. Lekin bu loyihani istiqboliga shubha qilayotgan yoshlar ham bo'lishi mumkin-da. Lekin sizni qarashingizda, sizni nuqtai nazaringizda mana shu loyiha butun xalqimiz birlashib o'tkazayotgan umum loyiha qanday ta'sir o'tkazadi deb o'ylaysiz? O'zi umuman bu atrof muhitni yashilligi insonni har doim o'zi bahri dilini ochadi. Bunga hech kim menimcha shunchaki qarab tura olmaydi. Bu ko'kalamzorlashtirish albatta hammamizni o'zimizni burchimiz va atrofimizda o'zi umuman gul yetishtirish, bog'dorchilik, umuman daraxt ekishda ham hamma yoshlar menimcha birdek qiziqadi deb o'ylayman. Rahmat. Endi kelajakdagi rejalaringiz va qarashlaringiz xususida ham o'rtoqlashsangiz. Endi kelajakdagi rejalarimiz juda ham ko'p va eng muhimi o'zim yo'nalishim korporativ boshqaruv yo'nalishi, bu sanoat iqtisodiyoti. Bunda yurtimizdagi sanoat iqtisodiyotini yana ham yaxshilashtirish, eko texnologiyalardan foydalanish, yashil binolar tashkil etiladi. Bu o'sha yashil binolarni tashkil etishda o'z hissamizni qo'shish. Rahmat. Bugungi tadbirdan olgan bilimlaringiz, xulosalaringiz umuman zavq ham olsa bo'ladi-da bu tadbirdan. Shu xususda ham bir mulohaza yuritsangiz. To'g'risi men o'zim oddiy talaba bo'lganligim uchun bu yerda hamkor tashkilotlar, rahbarlar, demak adliya vazirliklaridan ham ko'rdik. O'shalar bilan bir qatorda xizmat qilayotganligim uchun bundan juda ham xursand bo'ldim. Chunki
Bu juda ham ajoyib holat, chunki katta tashkilot egalari biz ham ko'ryapmiz, ham ulardan o'rganyapmiz va biz bu narsalarni ko'rganimizdan keyin o'zimizni tengdoshlarimizga ham bularni yetkazamiz. Bu eng muhim jarayon deb hisoblayman. Mana shunday yana aksiyalarda, loyihalarda, keyingi qatnashishlarda sizga omad tilaymiz. Mana shunday yoshlar, siz tengilar bu aksiyalarda qatnashayotgani, loyihalarda ishtirok etayotgani bu o'z-o'zidan vatanimiz kelajagi, vatanimiz ekologiyasini kelajagi ishonchli qo'llarda turganidan dalolat beradi. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni damda biz aytib o'tganimizdek Ohangaron tumanidamiz. Ohangaron tumanining Ohangaron shassesida, Ohangaron ko'chasida yashil makon umummilliy loyihasi dolzarb bir oylik dasturi bo'yicha 60 mingdan ziyod ko'chatlar ekilishi rejalashtirilgan. Aynan ushbu ishlar 8-9 noyabr kunlari 2025-yilda amalga oshiriladi. Bejiz Ohangaron tumanining ushbu manzili tanlangani yo'q. Ohangaron tumanini mengzash mumkin bo'lsa Ipak yo'liga o'xshatsa bo'ladi. Vodiy viloyatlari va Toshkent shahri poytaxtni birlashtiradigan, tutashtiradigan ushbu manzilda qilinayotgan ishlar albatta nafaqat voha ahliga, balki butun respublika tumanlarda, shaharlarda yashaydigan hamyurtlarimizga ham namuna sifatida taqdim etishimiz mumkin.